Bilmadim ko'nglida ko'p qolishimni. U aytmagan, men aytganman nolishimni. Sovchilarni qaytararmush umid bilan, kutar emish hamon meni, hamon meni. Taqdir ekan, ikkimizni otdi ayro. Bu yakundir yo intiho yoki ilhom. Biz tomonda to'ylar o'tdi xo'p davomli. Hamon mendan sovchi kutar qiz qo'qonlik. Sizga doim tilayman sog'lik, omonlik. Peshonangga bitilsin.